Agar erga tegsam mana baxtli bo'lib ketsam Alloh deb yuribman. Yo'q, xo'p, yaxshi. To'g'risi. Yo'q, xo'p. Nima umuman alam qilmayapti? Astag. Kelib, oyati meni achoqlasa, to'yga agar to'y qilsa, aytsa, nimaga alam qiladi? Alam qilmaydi. Ikkinchisi qochib keldi oyijon deb. Ya buraq odam birinchi ko'rishim nimaga deydi armon qilma ichlarim yig'layapti to'g'ridi aka. Nimaga biz yig'lashim kerak deydi. Ana aytadi hamma joyim butun Alloh sog' qilgan. Yo qop yaxshi. Ana dunyoni suv bo'lsa topaga chiqmaydigan odamlardan ekanda bu. Yo topaga chiqmaganining ham sababi bordi. Bu uzoq turmaydi ulardan. Yaqin turadi. Yaqin turadilar. Yaqin o'yinlar. Ulardan ko'rib tursa kerak, uni ham ko'rib turadi, buni ham ko'rib turadi. Ko'raman, nima qilmayman-da. Ya, oraylar yaqinmi? Qancha? Yo'q, yaqin. 1 soatlik yo'lmi yo yarim soatlikmi? 2 soat. 2 soatlik yo'l ekan, ancha uzoq. Ilohim bo'lmasin. Bo'lmasin. Ilohim bo'lmasin.